Dov chopilmay g'o'lim bo'libdi, tarosh chopilmay o'tin bo'libdi bu harom. Yur qani. Jonim, singlim, o'zimni manga sovchilikka keldingizmi? Yo'q, o'g'liga keldim. O'g'limga? Endi ish yo'q, shunday bo'lib qoldi dadam. Qanjaq. Xullas, biz o'g'lingiz bilan anchadan beri sevishib yuribmiz. Ah? Dadam. Ay, yo'qol! Harom ota bera och. Bacha sevgi sevgi o'ynab yuribdi. Ma qara jiyan. Jiyaningiz yo'qotdingizmi? Ko'p gapirma. Men raygazga ishlayman, bir svetlarni tekshiraylik qani dadang cho'qi. Va endi forma kiyasizlarmi? Ko'p gapiryapsan, uzun ko'raveraman. Svetni bir oylik limitidan zakonni aytibsizlar mukofot puli mana. Buni eskisi yo'qmi, yangisini kam hisoblayapsiz? Olaveringlar, ya. Yangilikni eshitdingizlarmi? Ha. Xitoyda o'zbeklar bosibdi. Hamma yoqqa Samarqand, o shu Andijon marojni ekan. Mana. Messini xotini bor-ku. Ana shu Ronaldoga erga tegan ekan. Ya, buncha xabarni siz qaydan olyapsiz? Mana Tunus. Bular birinchi xabar chiqaradi, keyin yangilikni o'zi biladi. Kecha gaylan mashinani qamabsizmi? Ya, yo'qoling bu yerdan ko'p savol beryapsiz. Ya, kim eshitdi? Keting deydi. Bo'murod! Nima dedi? Narsalaringni yig'ishtir, deddom ketamiz. Ha! Otanimi? Bo'murod poza. Qoparing dada. Hamma o'zini rolini o'ynaydi bundan keyin. Yo, bala bobo. Kichkinasan, kichkina zoda.